Soliq xizmatiga kelgan mazkur fuqarolar umumiy soliq deklaratsiyasini to'ldirishmoqda. Yanvar oyida boshlangan mazkur harakat hozirda 700 nafargina fuqaro tomonidan amalga oshirilib, ular mol-mulkini 1 yillik daromadini ro'yxatdan o'tkazishgan. Yana 3,5 ming nafar fuqaro tegishli qog'ozlardan to'ldirishmagan. Эми бардыгы суроо аяктаганда келип тапшырбастан биздин баягы немеге. Азыр мына бүгүнкү күндө келип мына өздөрү да очередке турбастан тапшырса болот эле да. Umumiy soliq deklaratsiyasi bu respublikadagi tadbirkorlik qilgan shaxslar, yuridik tomonlar yoki o'z xususiy ulush yeri, ko'chmas mulki, transport vositalari bo'lgan har bir fuqaro bugungi kunda soliq deklaratsiyasini to'ldirish kerak. Tapshirilmagan taraflar uchun jeke taraflarga 2000 so'm bazaviy shtrafning ko'lami 2000 so'm, yuridikalik shaxslar uchun 5000 so'm. Bugungi kunda deklaratsiya topshiruvchi fuqarolar uchun O'sh shahar soliq xizmatida 10 ga yaqin maxsus oynalar ochilgan. Lekin o'z vaqtida tegishli qog'ozlarni to'ldirish uchun kelganlarning soni oz. Aniqroq aytganda 10 ga yaqin fuqarolar tegishli deklaratsiyani to'ldirishmoqda. Lekin aholining barchasi befarq deb aytish noto'g'ri. Ular orasida o'z vazifasini bajarganlari ham bor. So'rov jetkazib topshirib qo'ysa o'ng bo'lar ekan. Keldi 5 ming topshirdim. Суроо келгенде акырында келгенде тап болуп кетет, эл көп болуп кетет. Ошону себептен азыр эртерээк тапшырып коеюн деп чечтим. Umumiy soliq deklaratsiyasini o'z vaqtida to'plash uchun soliq xizmati fuqarolar uchun maxsus sharoitlarni yaratgan. Aniqroq aytganda, ma'lumot berish bo'limi ochilib, unda fuqarolar soliq bo'yicha turli savollar, deklaratsiya to'ldirish haqidagi ma'lumotlarni olsa bo'ladi. Sababi fuqarolarning 60% deklaratsiya bo'yicha yetarli ma'lumotga ega emas. Ошондуктан биз бул жерден алдын ала булар кандай отчеттер тапшырат, отчеттерди кандай түзөт, анын мөөнөттөрү кандай, ошол боюнча биз түшүндүрүштөрүн жасайды деп аштык. Eslatib o'tsak, umumiy soliq deklaratsiyasi o'tgan yilda kirgizilgan. Unda yashirin iqtisodiy vaziyatni aniqlash va buning uchun davlatga soliq to'lash asosiy maqsad bo'lgan. Sababi hozir iqtisodning 60% yashirin.